Elektr energiyasi hosil qiladigan muqobil manbalar soni keyingi paytda ortib boryapti. Gidro, atom, quyosh, shamol, gibrid, biomassa. Lekin mamlakatimizda sohaning eng og'ir yukini issiqlik elektr stansiyalari tortib keladi. Bugungi kunda uning jami elektr ishlab chiqarish hajmidagi umumiy hissasi qariyb 90% ni tashkil qiladi. Ananaviy elektr stansiyalarining foydali ish koeffitsientini oshirish yo'llarini izlash butun dunyo texnologlari e'tiborida bo'lgan masala. Buğ-газ qurilmalari ushbu muammoning zamonaviy yechimidir. Ayni paytda Navoiy issiqlik elektr stansiyasida tatbiq etilayotgan barcha loyihalarda ushbu jihatga eng ustuvor talablardan biri sifatida qaralyapti. Istiqbolli tashabbuslar misolida quvvatni tahlil qilamiz. Navoiy issiqlik elektr stansiyasi korxona quvvatlarida o'sish tendensiyasi asosan buğ-газ qurilmalarini barpo etish hisobiga amalga oshirilmoqda. Allaqachon ikkinchi buğ-газ qurilmasi ishga tushirilib, yiliga 3 milliard 276 million kilovat-soat elektr energiyasi ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, talab qilinadigan shartli yoqilg'i safini qisqartirish hisobiga 5 million kubometrgacha tabiiy gazni tejashga erishildi. Ayni damda biz Navoiy issiqlik elektr stansiyasining ikkinchi sonli buğ-газ qurilmasining boshqaruv xonasidamiz. Ko'rib turganingizdek, butun jarayon avtomatlashtirilgan. Yaponiya texnologiyalari bilan jihozlangan sexda 70 ga yaqin odam ishlaydi. 2016 yil oxiridan boshlab 2,5 yil 3 yil davomida ikkinchi buğ-газ qurilmasi loyihalashtirilib qurildi va ishga tushirildi. Ananaviy stansiyalar 400 gram yoqilg'i sarflasa 1 kilovat energiyaga, buğ-газ qurilmasi esa 220-230 gram yoqilg'i sarflaydi 1 kilovat energiya uchun. Davlatimiz rahbarining 2019 yil Yaponiyaga rasmiy tashrifi doirasida O'zbekiston Respublikasi va Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi o'rtasida Navoiy issiqlik elektr stansiyasida 650 megavat soat quvvatli 3-chi buğ-газ qurilmasini qurish investitsiya loyihasini amalga oshirish borasida bitim imzolandi. Zamonaviy energetik texnologiyalarga asoslangan loyiha 1 milliard 187 million 400 ming AQSh dollar miqdoridagi kredit mablag'lari hisobiga amalga oshiriladi. Natijada 2023 yilga kelib yurtimiz issiqlik elektr stansiyalarida gaz hamda buğ-газ turbinali qurilmalar soni 21 taga yetishi kutilmoqda. Energetika tizimida amalga oshirilayotgan bunday yirik investitsiya loyihalari mavjud quvvatlarni oshirish, eng muhim iste'molchilarni uzluksiz elektr energiya manbayi bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Oxirgi 3 yilda stansiyada modernizatsiya va yangi loyihalarni hayotga tatbiq etishilishi natijasida ishlab chiqarish quvvati 40% ga oshirildi. 2023 yilning oxirigacha bu yerda yana quvvati 650 megavat soat bo'lgan yangi 3-chi buğ-газ qurilmasini ishga tushirish rejalashtirilgan. Timur Boybekov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi.